Do'stlar, men hozir sizlarga ikkita tanlovdan birini amalga oshiraman. Ya'ni, hozir aynan mana shu kunlarda kimda-kim Captiva 4 yoki Captiva 5 sotib olmoqchi bo'lsa, qaysi birini sotib olgan ma'qul? Yoki Captiva 4 mi, Captiva 5 mi? Sababi, agar Captiva 4 sotib oladigan bo'lsangiz, faqat qo'lda, ya'ni bozordan sotib olasiz. Captiva 5 sotib olsangiz, avtosalonda. Lekin Captiva 5 avtomobilini o'ziga yarasha jihatlari bor, Captiva 4 ni o'ziga yarasha jihatlari bor. Aynan mana shu haqida men sizlarga hozir aytib o'tmoqchiman. Sotib olishdan avval albatta bu videoni ko'ring va yaqinlaringizga Captiva degan insonlarga jo'natib qo'ying. Like bosib qo'ysanglar, ko'proq insonlar bu videoni ko'radi va bunaqangi videoni ko'proq chiqarishga harakat qilaman. Qaranglar. Do'stlar, to'g'risi men Rastamix mana bu kapsulasidan bir kurs lichinani olib, hozir Assa Gerval pastasidan buyurtma berganman. Bu Assa Gerval pastamiz tabiiy toza asal va 20 xilga yaqin tabiiy giyohlardan tayyorlangan bo'lib, erkaklarni erkak qiladigan haqiqiy toza o'zimizning mahsulot. Bundan men birinchi kurs lichinani olib, mana hozir ikkinchi kursni boshlayapman. Sizlar ham olib ichinglar. Prostata muammolarini, jinsiy zaiflikni, jinsiy xohishni ayniqsa va ikkilamchi bepushtlikni oldini oladigan mahsulot ekan. Xudo xohlasa, bir ichib ko'rsanglar, bilasizlar, rahmat aytasizlar UZ Obzorga va ekrandagi raqamlarga telefon qilib UZ Obzor degan so'zni aytsanglar, chegirmaga, ya'ni skidkaga ega bo'lasizlar. Internet orqali barcha joylardan zakaz qilishlaringiz mumkin, O'zbekistonning hamma viloyatiga, qo'shni davlatlarga yetkazib berishadi. Tavsiya qilaman o'zim. Zo'r narsa, haqiqiy asal. Captiva 5 avtomashinasiga zavod tomonidan, ishlab chiqaruvchi tomonidan, UzAvto Motors tomonidan garantiya beriladi. Avtomobilning yurishiga ham, 3 yil adashmasam yoki 5 yil avtomobilning xizmat qilishiga ham, vaqt oralig'ida ham. Ana shunda Captiva 5 avtomashinasini garantiya orqali ba'zi bir joylari, masalan, farasiga suv kirishni boshlasa yoki mashina moykadan keyin ichkariga suv o'tishi boshlasa yoki umuman garantiya holatda avtomashina bir magnitofon ishlamay qolsa yoki elektronikasi ishlamay qolsa yoki qandaydir glyuch chiqib qolsa yoki yo'lda to'xtab qolsa bularni hammasini garantiya orqali bemalol tekshirtirib, garantiya orqali bepul qildirishingiz mumkin. Endi bozordan sotib olgan Captiva'ga nima deysiz? U 2018-yil oxiri ishlab chiqarilgan. Men sizlarga mana shu Captivalar tarixini qisqacha aytadigan bo'lsam, 2007-yilda Captiva, Epica va Tacoma avtomobillari O'zbekistonga birinchi bor kirib kelgan. Ya'ni Captiva 1. Captiva 1 2007-yildan 2010-yilgacha ishlab chiqarilgan. 2011-2012-yilda Captiva 2 ishlab chiqarilgan. 2013-2015-yillarda Captiva 3 ishlab chiqarilgan. 2016-2018-yillarda Captiva 4 avtomobili ishlab chiqarilgan. Captiva 1 da hammaga ayon 3.2 avion motorlik avtomobil bo'lgan. Doimiy to'liq tortish funksiyasi bilan birga avtomobilning oldi o'chsi ham, orqa o'chsi ham doim harakatda balonda qo'shilgan holatda. Shuni hisobidan 20 ta atrofida benzin rasxod qilgan. Captiva 2 avtomobilimizda 2 xil pozitsiya bo'lgan. Unda 3.2 avion motor emas, balkim 3 avion motor, 2.4 avion motorlik. 2.4 avion motorlik mexanik korobkalik, xuddi Malibu 1 avtomobiliga o'xshab 6 bosqichlik, zadniy bilan 7 bosqichlik avtomobil mexanika korobkalik, 3 avion motorlik esa avtomat korobkalik bo'lgan. Endi 2013-14-15-yillarda ishlab chiqarilgan Captiva 3 S5 tablo deyiladi, C5 deb adashmasam. Ana shu Captiva 3 avtomobilimiz unda faqat bir xilda 3 avion motorda ishlab chiqarilgan, avtomat korobkada ishlab chiqarilgan, u ham doimiy 4 tala balon tortish funksiyasi bilan. U avtomashina ham shu o'rtacha 15 litr atrofida rasxod qiladi. Keyin 2016-2017-2018-yillarda ishlab chiqarilgan 16 da ham Captiva 4 bor, 17 da ham bor. Captiva 4 avtomashinamizda birinchi boshida mana shu 16-17-yillarda 3 avion motorligi chiqqan. 3 avionlik zavodskoy Captiva 4 bor. Lekin 17 va 18 yillarda 2.4 avion motor, ya'ni Malibu 1 avtomobiliga qo'yilgan 2.4 avion motor bilan 6 bosqichlik avtomat korobka bilan faqatgina oldi o'ch tortish funksiyasi bilan chiqarilgan Captiva 4.
Ana shu Captiva 4 oldi tortish funksiyasi bilan ishlab chiqilgan 204 motorli Captiva 4 imizni men premier olib etaman. Masalan, demoqchimizki, LT pozitsiya premier emas pozitsiyasi, Captiva 5 ta pozitsiyasi premier. 3 xil komplektatsiyasi bor, hozir ularni ham aytaman. Captiva 5 ta. Captiva 4 ni hozir olish mumkin. Masalan, 204 avion motorida bir 20 ming, 30 ming, 50 ming, 100 ming atrofida yurganini. Lekin narxi o'rtacha shu 20 mingdan sifatligi yaxshisi 20 mingdan yuqori, 23 ming, 24 ming, lekin 25 ming, 27 mingga hozir qolmagan. Avvallari mana shu Captiva 5 avtomashina ishlab chiqarilguniga qadar 30 mingdan kamaymayotgandi. Masalan, 10 ming, 15 ming, 20 ming yurganini 27 ming, 29 ming, 30 ming, 33 ming dollar deyishyotgandi. Hozirga kelib, Captiva 5 avtomashinasini eng 3-uchinchi full pozitsiyasi, ya'ni premier pozitsiyasi, panorama tom, u ham faqat oldi o'z tortadi va 1.5 turbo motorli 7 o'rindiqlik ana shu Captiva 5 avtomashinamiz 26100 dollar edi. Men oxirgi marta shuni atrofida men oxirgi marta avtosalonda, ya'ni Fergana Motors avtosalonida men Captiva 5 avtomashinani ko'rganimda 26100 dollarga to'g'ri kelayotgan edi. Demak, Captiva 5 26100 dollar bo'lsa, Captiva 4 23000, 22000 dollar bo'lsa, yaxshi standartdagisida qaysi birini olgan ma'qul? Nima farqlari bor? Mana shu holatga keldik. Endi Captiva 5 ni 26100 dollar premier pozitsiyasi. Undan arzonroq 25500 dollarga ham, adashmasam 24500 dollarga ham yana birinchi va ikkinchi pozitsiyalari bor. Captiva 4 avtomashinamizda faqat bitta pozitsiya, ya'ni LT pozitsiya va hammasi bir xil. 3 avion motorligimizda LTZ pozitsiyasida bo'lgan. Captiva har doim bir xil bo'lgan. Faqat 11-12 yilda 2 xil bo'lgan. Mexanika korobkalik, avtomat korobkalik. Asosiysi shunda bo'lgan. Mexanika korobkalik ham polni period bo'lgan 2011 yil, 2012 yilda. Avtomat korobkalik ham polni period bo'lgan. Endi hozirgi 2018-2017 yil ishlab chiqarilgan Captiva 4 avtomashinamizni hozir opsiyalarini, funksiyalarini sizlarga aytib beraman. Masalan, Captiva 4 avtomashinamizda bor va sizlarga va hammamizga bugungi kunda kerak bo'ladigan eng asosiy funksiya bu audio sistemani Apple CarPlay va Android Auto funksiyasi borligi. Captiva 3, Captiva 2, Captiva 1 larda bu funksiya yo'q. Ya'ni Bluetooth magnetofon qo'yilgan, Captiva 1 da adashmasam Bluetooth ham yo'q bo'lishi kerak. Yo Bluetooth bor, Epica da yo'q. Xullas, Bluetooth bo'lishi mumkin maksimum. Endi Captiva 5 da, Captiva 5 da Apple CarPlay va Android Auto bor. Shu bilan birga Apple CarPlay va Android Auto Captiva 5 avtomashinasida audio sistemasi yana ham novcha, tikka va uzunroq va kattaroq. Qo'pol qilganda kelishib, misol keltirayotganda Captiva 4 ni audio sistemasiga Captiva 5 ni audio sistemasi 2 barobar keladi. Endi Captiva 5 da 360 gradus kamera yo'q, lekin Captiva 4 da ham yo'q, lekin ikkalasida ham orqani ko'rish kamera funksiyasi bor. Ya'ni zadni vid kamera deb aytamiz. Bor. Orqadan panoramaligimiz bor. Captiva 4 da ham, Captiva 5 da ham bor. Endi avtomashina ikkalasi ham avtomat korobka, xo'p, qulay. Lekin Captiva 4 da 204 avion motor, Captiva 5 da 1.5 turbo motor. Endi Captiva 5 imizni 1.5 turbo motorida 147 ot kuchi bor. 147 ta 204 avion motorlik avtomashinamizni Captiva 4 da 167 ot kuchi bor. 147 daga 167 da 20 ta ot kuchiga yana ham ko'proq. Bu degani Damas'ning yarim ot kuchi ko'proq. Damas'da o'zi 39 ta bo'lsa, shundan 20 ta ot kuchi Captiva 4 da bor. Endi Captiva 4 da 167 ta ot kuchi, 204 avion atmosferik motor, Cobalt Gentra ga o'xshagan MPI motor, ya'ni metan propan 4-chi pakidan oddiy oson tushadi. Lekin ma'lumot o'rnida aytib ketaman, Captiva 1, 2, 3 avtomobillar 3 avion motoriga injiq va 3-chi pakidagi oddiy metan propan tushadi. Va ozgina u shu tipa-tipa-tipa qilib yuradi. Yaxshisi 4-chi pakidagi Captiva 4 da 204 avion motoriga qo'yganimiz. Endi savol tug'iladi. 1.5 turbo motorga qanday? 1.5 turbo motorga gazni qanday o'rnatilishini mana shu savolga javob. Gazni o'zidan, ya'ni gaz ustara ustanovka qiladigan ustani o'zidan
sizlarga video rolik qilib chiqarsam. Menimcha qiziq bo'ladi o'ylayman, chunki Captiva 5 avtomashinasi sotib olsa-ku, 1.5 turbo motorga qanaqangi gaz o'rnatiladi, qanaqangi tushadi va nech pulga o'rnatiladi degan savolga metan propan ustanovka qiladigan Ulug'bek akamiz bor. Ana shu insonni o'zidan video rolikda javob olishga harakat qilamiz. Demak, 20 ta ot kuchi ko'proq Captiva 4. Yaxshi, bitta bonus bor. Audio sistemasi kattaroq Captiva 5. Captiva 5 da ham bitta bonus ko'proq. Ana endi avtomobil ikkalasi ham 7 o'rindiqlik avtomobil. Endi tashqi ko'rinishi, dizayni. Kimgadir Captiva 5 yoqadi, kimgadir Captiva 4 yoqadi. Unisini o'zingizlarga havola. Sizga misol Captiva 4 yoqsa, sizga demak Captiva 4 ma'qul kelyapti. Captiva 5 yoqsa, sizga demak Captiva 4 fuflo, Captiva 5 ma'qul kelyapti. Endi xo'p, dizaynni o'zingizlarga havolaga qoldirdim. Avtomashinani 7 o'rindiqlik dizayni sizlardan avtomobilga ikkalasida ham nima bor? Captiva 5 da panorama tom bor. Adashmasam, premier pozitsiyasida, Captiva 4 da lyukni o'zi bor. Demak, Captiva 5 da 2 ochko bor, Captiva 4 da 1 ochko bor. Ana endi motor korobka qismimizda. Korobka qismimiz adashmasam ikkalasida ham bir xil 6 bosqichlik avtomat korobka. Captiva 4 da ham 6 bosqichlik avtomat korobka. Endi bu avtomashinalarda, ya'ni siz avtomashina sotib olganingizda avtomobilning qiladigan rasxodi. Amalda bo'lgan va amalda bo'layotgan insonlarning kommentariyasi, fikri Captiva 4 avtomashinasi 100 kilometrga uzoq yo'lga, ya'ni Toshkentdan Farg'onaga yoki Andijonga qatnaydigan yoki umuman borib keladigan Captiva 4 minadigan insonlarning gapi 10 litr rasxod danligi. Shaharichi 12 litr rasxod. Endi Captiva 5 avtomashinamizda bu 1.5 turbo motor, 140 ot kuchi faqat oldi tortadigan avtomashina bo'lishi mumkin. 7 litr rasxod uzoq yo'lga danligi, 9-10 litr rasxod shaharga bo'lishi mumkin. Sababi avtomobilning o'zi ham, avtomobilning razmer jihatidan ham, ko'rinish jihatidan ham Captiva 4 dan Captiva 5 xiyol kichikroq va xiyol yengilroq deb o'ylayman. Sababi yengilligining sababi ham shu 1.5 turbo motorni yengilligida, motorni o'zida juda katta farq bor. 204 obyom katta og'ir motor bilan 200 kilogacha menimcha razinsa bersa kerak, 1.5 turbo kichkina motorda farq qiladi. Ana endi rasxodlari, demak Captiva 5 yana yutyapti. Avtomobilni hadavi qismi, yurish qismi, avtomobilning ikkala avtomobilda ham oldi Macpherson. Lekin Captiva 4 avtomashinasining orqa hadavi qismi nizavisma. Nizavisma degani Malibu 1, Malibu 2 va Captiva 4 avtomobili, Captiva 3, Captiva 2, Captiva 1 hammasi bir xil. Orqa podveskamiz alohida bitta katta nizavisimoy alohida balka bilan jihozlangan. Endi nizavisimoy balka bu degani alohida kichkina balkacha. Captiva 5 avtomashinasida diqqat qiling. Sparkda bor, Nexus 3 da bor, Cobaltda bor va Captiva 5 da bor oddiy prostoy balka. Ya'ni bitta uzun splashnoy temir P ko'rinishda ketgan, ana shu P ko'rinishda oxirida ikkita balon o'rnatilgan. Ana shunday prostoy. Ikkala avtomashinada ham dakatka zapas balon, yurishlarida hadavi qismida men sizlarga tushuntirdim. Tanlov o'zingizlarda va avtomashinani e'tibor beriladigan jihati ikkalasi ham koja salon. Captiva 5 da 18lik diska, Captiva 4 da 17lik diska, zavodskoy, uni 20lik qo'ysangiz tushiradi, ikkalasiga ham kirchom. Yana Captiva 4 va Captiva 5 avtomashinalari. Eng asosiy nuanslari shunda. Captiva 4 avtomashina yana bir qismi avtomobilning tashqi chekka kontur qismidagi qora plastigi sal kichikroq. Ya'ni Captiva 4niki kattaroq. Bu ham bir e'tiborga moyillik jihat. Sababi qirib olish, tegib olish, burib olish, toqqa, toshga, har xil joylarga tegishda yoki burilishda, bordyurda bularda hammasi rol o'ynaydi. Plastik oson, arzon sug'urib boshqa qo'yasiz yoki remont talab, remont qilaverasiz. Agar plastik kichkina bo'lib kuzovga, temirga o'tadigan bo'lsa, o'zingizlar bilasizlar, katta, qimmat, yuqori, ko'p vaqt talab qiladigan xizmat. E'tiborlik jihatlari mana shulardan iborat. Captiva 4 ni yana bir men uchun shaxsan
qulaylik jihati, ana endi rasxodini yana bir bor qaytamiz. Avtomobilni metan propan o'rnatish oson, lekin narxlarini video qilamiz. Lekin Captiva 5 avtomashinasiga qanaqa o'rnatilishi va Captiva 4 avtomashinasiga qanaqa o'rnatilishini javobini aytishimda men o'zimni bilgan narsam, hozir shu videoda aytib ketadigan narsam, Captiva 4 ga 204 motoriga propan ham, metan ham shunday o'rnaydi. Oson o'rnaydi, tez o'rnaydi, prostoy. Haligi nima deydi? Qo'pol qaytganda miyani ortmaydi. Shunaqa. Captiva 5 tikini bilmayman. Demak, Captiva 4 da yana bir plus bor. Endi Captiva 4 olishda, mabodo Captiva 4 ma'qul kelayotganlar bo'lsa, oldi ko'rinishi, avtomashinaning kattaligi yoki avtomashinaning mana hadavoy qismi plus deyapman, mashinaga metan propan o'rnatilish oson deyapman. Bu avtomashina kimgadir ma'qul kelayotgan bo'lsa, e'tibor beringlar. Mana shu ma'lumot 100 dollarga teng ma'lumot. Like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Ana shu Captiva 4 avtomashina sotib olayotganingizda rangini o'zingizlar tanlaysizlar. Xohlaysizlar oq, xohlaysizlar qora. Xohlagan rang olayotganingizda Captiva 4 avtomashinasini ruliga bitta e'tibor beringlar. Rulda chambarak, ya'ni 3 ta chambarakli rul. Pastda bitta podkruchena, o'ngda chapda rul dumaloq temirga ulangan 3 ta podkruchena joyi bor. Ana shuni chap tomonida, ya'ni eshik deraza tomonida, chap tomonida 1 2 o'rtada kolosik 3 kolosik bilan 3 chekkasida 4 4 ta knopkasi bo'lishi kerak. Ya'ni mana shu 4 ta knopka cruise control deydi. Ya'ni avtomobilni 60 km/soat tezlikka yoqib qo'yasiz, mashina o'zi 60 tezlikda ketaveradi. Oyog'ingizni olasiz, bo'ldi, siz ketaverasiz 60 tezlikda. Misol uchun viloyatga qaysi tomonga bo'lishdan qat'i nazar, xoh Rossiyaga. Aysha o'sha cruise control bo'lmasa, o'rnatishingiz kerak. O'rnatsangiz bo'ladi. Lekin men o'zimni optimdan kelib chiqib aytaman, men bir vaqtlar o'rnatganman, pritchom yaxshigina pulga o'paytdi, xudoga shukr, yaxshi edi, hozir ham yomon emas, lekin hozirga kelib men o'rnatmayman. Ya'ni shunaqa xulosaga kelganman. Ana shu o'rnatilgan knopka kitayski, hech qanchaga bormasdan, uzoq qolmasdan buziladi. Zavodskoy knopka, original, zavodskoy original cruise controlni knopkasi buzilmaydi. Har qancha bo'lsa o'zimni misolimda bir vaqtlar men video ham chiqarganman, Instagramga ham qo'yganman, adashmasam bor edi. Cobalt Gentradan zo'r, ya'ni men Cobalt yurardim. Bilasizlar, Cobalt yaxshi ko'rardim. Cobalt nomer 1 sababi mana bu cruise controlni o'zi javob berib qo'yadi dedim. Esingizda bo'lsa, ana shu cruise control Rossiyaga 2 marta borib kelishimda, 2-chi marta kelayotganda u buzilib qo'ygan. Tushunyapsizlarmi? Cruise control prosta knopka ishlamay qo'ygan. Yo, ishlayapti mashina, oborot ko'tarib yuboradi, mexanikaga o'tkazib qo'yaman, mexanikaga o'tkazmasam ko'taraveradi har safar. Misol uchun 130 ga qo'yaman, mexanikaga o'tkazib qo'yaman, ketaveradi mashina. Ну, knopka reagirovat qilmaydi. Tushunyapsizlarmi? Knopkani bossanglar, bosilmaydi. Yo oborotni ko'tarmaydi, yo tushirmaydi, bekor qilmaydi cruise control. Tormozni bosasiz. Xo'p, mayli, tormozni bosdingiz. Yonmasa nima qilasiz? Tushunyapsizmi? Prosta knopkani bosasiz, yonmaydi cruise control, yonmaydi. Shuning uchun mana shu ma'lumot o'sha paytda aytilmagan ma'lumot, mana yillar o'tib aytilyapti sizlarga hozir. Captiva 4 sotib oladigan bo'lsanglar, ana shu cruise controli borini sotib olinglar. Cruise control yo'g'i ham bor. A unga o'rnatsa bo'ladi deyshadi. Ну, hamma ham aytadi, mashina sotish kerak. Sotmasa pul ushab turibdi. Lekin xo'p bo'ladi deb turib, sekin bozorda aylanib yoki tanishlikda aylanib sotib olayotgan Captivalarda Captiva 4 da idealni chiroyli sostoyanada yurmagan, yoki yurgan bo'lsa ham halol yurgan. Yoki kraskasi tozasini, mabodo kraskasini o'lchash kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqsanglar, biz ham o'lchab beramiz. Men o'zim ham kraskasini tekshirib beraman. Ana shu avtomashinani cruise control borini olinglar. Agar Captiva 5 avtomashinasi keladigan bo'lsa, Captiva 5 da cruise control ham bor, limit ham bor. Limitni yoqib qo'ysangiz, o'sha limitdan oshmaydi, har qancha gaz bosaverasiz, lekin cruise controlni yoqib qo'ysangiz, cruise controlni mashina o'zini olib ketadi. Limitda siz faqat oyoqda minib ketasiz. Ana endi meni shaxsiy o'zimni tanlovim qaysi bo'lar edi? Captiva 5 mi, Captiva 4 mi? Ikkala avtomashina ham o'ziga yarasha chiroyli. Bittasida zavodskoy garantiyasi bor, ikkinchisi ham zavodskoy garantiyasi uchun tuga bo'lgan. Chunki avtomashina 2018-yil ishlab chiqarilgan, 2024-yil 6 yillik avtomashina va 6 yillik avtomashinani misol uchun 30 000 km yurgan bo'lgan taqdirda ham avtomashinani rezinkalari, patrubkalari, ba'zi bir detallari eskirgan bo'lishi mumkin. Buni hisobga olish kerak.
yangi Captiva 5 avtomashinasini o'sha misol uchun radiatori, patrubkasi, rezinkalari avtomashinani, troslar, bularni hammasi ideal yangi bo'lsa, yarim yil, 1 yillik ishlab chiqarilganiga bo'lsa-da, misol uchun 2024 hozir 6-oy bo'lsa, 2024da 1-oy yoki 2023-yil dekabr, noyabr, oktyabrda ishlab chiqarilgan bo'lishi mumkin Captiva 5. Lekin u yarim yil, 1 yil u hech qancha 6 yilga qaraganda rol o'ynamaydi. Endi mana shu holatlardan kelib chiqib, O'zbekistondagi zapchaslardan kelib chiqib, ikkalasini ham zapchas narxlari meni fikrimcha teng. Qimmat ikkovi ham yuqori, o'rtadan yuqori turadigan zapchaslar turadi deb o'ylayman. Chunki Captiva 4 da orqa bir juft amortizator $90. $90ga Cobalt yoki Sparkda ponni hada o'ynatib chiqasiz. Ponni hamma hada o'ynalmasdan chiqasiz $90ga. Demoqchiman, shunaqa qimmat narsa. Ikki dona amortizatorda o'z bir juft amortizator $90. Captiva 4. Endi, xo'p, qayerda qoldik? Meni xulosam, men qaysi birini sotib olgan bo'lardim? 20,000, 23,000, 22,000, 24,000 ana misol. Atrofida qora kruiz kontroli bor, 20,000, 30,000 yoki 40,000 yurgan yoki umuman kamroq, undan ham kamroq 5,000, 10,000 yurgan Captiva chiqib qolar, olgan bo'larmidim? Kruiz kontroli bor, albatta. Android Auto, Apple CarPlay bor, audio tizimi Ustroyed, navigator bor avtomashinada yoki salondan to'lov qilib сразу bugunning o'zida misol uchun Captiva 5 olgan bo'lardim. 1.5 turbomotor, kamerasi xot avtomashina, lekin orqasi balka va ko'rinishi xiyol kichikroq. Yo'llarda jichcha kichikroq avtomashina. Lekin ikkalasida ham 7 o'rindiqlik, sedanlarni yotqizsa, ichkarida yashasa bo'ladigan, yotsa bo'ladigan, uzayib bemalol bir joyga borsa, mashinasida qosa bo'ladigan bir juft ko'rpa bo'lsa bo'ldi, yoki ko'rpa ham shart emas. Avtomashina ikkalasi ham nimasini olgan bo'lardi? Shaxsan meni tanlovim, menimcha Captiva 4 olgan bo'lardi. Sabab birinchidan puli sal arzonroq va avtomashinaga propan metan oson o'rnaydi. Menga shaxsan o'zimga qolsa metan o'rnatgan bo'lardi. Sababi propandan ham metan ham arzon, metan ham ko'p serob. Qish masalasiga keladigan bo'lsak, qishda bo'lsa 1 oy, 2 oy, ana boring 3 oy kamroq yurib turardim va benzinda yurishga qoplavardim. Endi Captiva 4 yoki Captiva 5 qaysi birini olgan taqdirimda ham yana bir nyuans bor. Yana bir qimmat ma'lumotni aytaman. Captiva 4 olsam ham, Captiva 5 olsam ham, meni hozir xabaringlar bor. Shaxsan meniki emas u, o'zimniki emas. Meniki emas. Spark avtomashinasi men yuraman. Avtomat korobka 4-chi pozitsiya Yevro oq. Ana shu Spark avtomashinasini sotmasdan ustiga olgan bo'lardim. Bu degani, Spark avtomashinasini xotinimga o'zi, meniki emas. Xotinimga deb olingan, xotinimniki, men uni minib yuribman. Xotinimniki, kommentariy yomon bang'lasa kerak, hamma o'l jinni xotinimniki minib tabi deb. Xotinimning mashinasi, xotinimniki, o'zimga Captiva 4 yoki Captiva 5 orasida Captiva 4 olgan bo'lardim. Va metanni qo'yardim va mashinada uzoq yo'lga boshqaga safarga borganda bemalol mashinada yotib qolgan bo'lardim va metanda quyurardim. Metanda polni emas albatta 40,000 so'mlik, 50,000 so'mlik yoki 60,000 so'mlik abiyomiga qarab turib quygan bo'lardim. Hozirda men o'rtacha Spark avtomashinasida 40,000 so'mlik quyib, danligi 200-230 km yurdim. Chunki ichidacha bor edi. Tugagan holatiga polni o'sha 40,000 so'mlik polni emas, uzr, 40,000 so'mlik quyib 150 dan 180 km yuryapman shaharga. Shahar ichida shu 140 dan keyin uje qizil yonyapti, kiryapman, 40,000 quyyapman, keyingi safar 170 yuryapman, shunaqa bo'lyapti. Ana shunda sizlarga tavsiya qilib qolaman, kamroq metan quyishni, ehtiyot bo'lishni va hozirgi cho'ntak holatimga Captiva 4 ham, Captiva 5 ham ololmayman, lekin sizlar agar Captiva 4 yoki Captiva 5 oladigan bo'lsangiz, tanlov o'zingizlardan va albatta mana shu men aytgan nyuanslarga e'tibor bergan holatda bitta avtomashina uyda yoki umuman undan boshqa avtomashina bor holatiga olinglar. Damasmi, Sparkmi, Cobaltmi, Gentrami ustiga olinglar. Lekin Cobaltni yoki Gentrani yoki Damasni sotib, doimiyga Captiva olaman desanglar, benzin vaqtida, ya'ni metan o'chgan paytda anchagina oq qo'yadi. Bu degani, Sparkni ustiga men olsam, qishda metan yo'qligida benzin quyib, benzinni men mana shu mashinamda 5 litr rasvod qildim.
Mana shu mashinada men yaqin 9000 km benzinda yurdim qishda, metan yo'qligida. Ana shunda mashinada shu polni bakdan 3 marta qildim adashmasam. Yo'q, ko'pman. 9000 km bitta polni bakda bitta yo'q. Ha, 9000 km emas, 3000 yoki 4000 km yurdim. Chunki to'g'ri 3 marta yoki 4 marta polni qildim. Orada mayda-mayda quyurdim. Deganim polni bak qilganman qachonki uzgazoyldan eng arzoni 80dan 6800 so'mdan. Ustiga dalifka qilganim har doim yo'ldan 8000 so'mdan 10-20 metr farqiga borganda aqlqa borgan. Shunday qilib 4000 km yurdim. Demoqchimanki, Sparkda qishda o'tkizsam bo'ladi. Sizlar Cobaltda yoki Gentrda qishda o'tkizsanglar bo'ladi. Так что o'zlaringiz ehtiyot qilinglar, bittadan like bosib qo'yinglar. Qimmatbaho shunaqangi video roliklar ko'payishini xohlasanglar, kanalda uzoqlashmasdan iltimos, aktivlik ko'tarish uchun videolarni ko'p-ko'p ko'rib boringlar. Men esa Muhammadjon UzAbzor. Sizlarga mana shunaqangi mashinalarni abzorlarini qaysi birini tanlovini, shaxsan o'zimni 2 ta avtomashinadan birini tanlovini sizlarga aytdim. Qaysini tanlagan bo'lardi? Nimaga endi Captiva 5 tanlamadim? Captiva 5 kichikroq menga. Atak, Captiva 5 ham normal. Audi sistemasi katta, kojinli salon, 7 o'rin olgan avtomashina. Orqa xadavoyi oson tuzaladi, eslichi mabodo buzilsa-lar, atak buzilmaydigan xadavoy. Mashinani minib 500 ming kilometr yurganingizda ham orqa xadavoyi o'shanday turaveradi. Lekin Captiva 4 deki, rezinkalari, side bloklari va amortizatorlari ko'proq nima qiladi. Unda ham amortizator bor Captiva 5 da ham. Xullas, ko'rishamiz o'rtoqlar, sog' bo'linglar.